Do'stlar, do'stlar, video avvalida sizlarga Principal Plays kanalini tavsiya qilib o'taman, chunki bilasizlarmi, 1000 ta obunachi yig'ishiga ozgina qoldi va hammamiz unga yordam berishimiz mumkin. Kelinglar, hoziroq obuna bo'lamiz, unga like bosamiz va mendan salom aytamiz. Shunda 1000 ta obunachiga yetishi tezroq bo'ladi. Undan tashqari uni videolari juda ham qiziqarli, shuning uchun ham ссылка описание da va tepadagi yozuvni bosib o'tishingiz mumkin. Sizlarga ham shunaqangi reklama kerak bo'lsa, Telegram botimga murojaat qilinglar. Senga nima deyishni ham bilmayman. Shuncha vaqtdan beri hammasi yaxshi bo'lib, aynan shu bugun shu fandan. Ah, xullas, meni hammani yonida sharmanda qilding. Endi mendan yaxshilik kutma. Tushundingmi? Axir bir martagina bo'ldi. Iltimos, meni kechiring. Ahmoq, hammasi birinchi martadan boshlanadi. Birinchi past baho, birinchi marta darsdan qochish, birinchi marta Iltimos, pul o'g'irlash. iltimos, hammasini to'g'rilayman. Sen har doim birinchi bo'lishing kerak. Sen meni yakka yagona o'g'limsan. Agar birinchi bo'la olmasang, menga bunaqangi o'g'ildan nima foyda, ha? Hammasini Aytchi. to'g'rilayman. Aytganingizni qilaman. Ah, bo'ldi. Yozda hamma dam oladi, hamma o'z ishi bilan band bo'ladi, lekin sen bilimlaringni kuchaytirishing kerak. Aks holda mendan yaxshilik kutma. Tezkor xabar, agar keyingi video tezroq va qiziqroq chiqishini istasangiz, hoziroq obuna bo'ling, like bosing va kommentariy yozing. Shunda sizlarga kafolat beramanki, keyingi video qiziqroq va tezroq chiqadi. Ha, menga ishonaveringlar. Bo'ldi, ketdik. Xo'sh, xo'sh, xo'sh. Nima gaplar ekan? Barcha o'rtoqlarga salom. Qolaversa, mening ismim Derm va men Minecraft youtuberman. Ha, do'stlar, men hozir armiyadaman va meni do'ppoz. Salom, Derp, ishlar qalay? Jin ursin, Leo. Ha, qanchalik Nima qo'rqib bo'ldi? ketganimni bilmaysan. U, ya, senga aytadigan gapim yo'q. Hayajonlanma. Ah, mayli, hechqisi yo'q. Bo'lib turadi. Nima gunoh qilganimni aytarsan balki? Ha, taqillatmasdan kirib qo'rqitib yubording. Agar qo'limda telefonni ko'rib qolsa nima bo'lardi? Ha, uzr, uzr. Xullas, senga kiyim olib kelgandim. Kiyim? Ha, bo'la qol. Shuncha yotganing yetar. Endi esa mashg'ulotlarga borish kerak. Qanaqa kiyim? Zirh olib keldingmi menga? Aha. O, oyoq kiyim. O, bu nima bo'ldi? Harbiy xalta. Aha. Jin ursin. Bu AK 47 mi? Yo'q, AK 69. O, gap bo'lishi mumkin emas. Bo'la qol, zirhli kiyimlarni kiyib ol. Aha, xo'sh, bosh kiyim, oyoq kiyim va бронежилет. Do'stlar, menga bir qaranglar. Menimcha juda ham zo'r, menga yarashdi. Nima deb o'ylaysizlar? Xo'sh, avtomat bilanchi? Ha, kim bilan gaplashyapsan? Ha, hechqisi yo'q, e'tibor berma. Yura qol endi, mashg'ulotga boramizmi? Aha, sen otish mashqlaridan ham qolib ketding. Ha, to'g'ri, to'g'ri. Lekin komandirimiz seni yoqtiradi. Shuning uchun hammasini yana boshdan ko'rsatib beradi nima qilishni. Xavotir olma. Okey. Rostini aytsam, men ham oldingi oxirgi 3 kunda kela olmadim-ku. Aha, nima bo'lgandi o'zi? Hayron qoldim. Shunchaki tug'ilgan kunim bo'lgani uchun uyga jo'natishgandi. Uyga? Aha, 3 kunga. O, o'tib ketgan tug'ilgan kuning bilan tabriklayman. Katta rahmat, Derp. Xo'sh, bo'la qol, har doimgi joyda, faqatgina sal nariyoqda. Aha, o, ko'ryapman, askarlar turishibdi, ular ham, o, ularda kalashlar bilan. Albatta. Ajoyib, o, janob komandir. Janob emas, o'rtoq komandir. Ha, albatta. Assalomu alaykum, o'rtoq komandir. Kuningiz yaxshi o'tyaptimi? Albatta, nihoyat o'zingga kelibsan. Yana 2 hafta yotsang bo'lardi. Ha, kechirasiz, shunchaki yomon yiqilib tushgandim. Ha, ishonaman. Mayli. Hozir senga AK 69 ni qayta o'qlashni ko'rsatib beraman. Keyin esa sening navbating otish bo'ladi va Leonniki ham, chunki ikkovingiz otish mashqlaridan qolib ketdingiz. Mayli, xo'sh, ana bu yerdagi nishonlarni urishingiz kerak. Har doimgidek ikki guruhga bo'linib, bu safar jamoadoshlar bilan. Mana shunday olasan, magazinni tiqasan va mana buni tortasan, tushundingmi? Ha, tushundim, chunki video o'yinlarda ham ko'p ko'rganman. Ajoyib. Boya aytgandek, mana shularni mo'ljalga olishing kerak. Ana buni, ana buni, xullas shu yerda qayerdan tursang ham farqi yo'q, hammasiga tekiza olishing kerak. Bu har xil burchaklardan otish, tepalik, pastlikdan otishni hammasini kuchaytirishga yordam beradi. Xo'sh, hozir patronlarni qayta joylayman. Bo'ldi. Olishing mumkin. Hozir bu yerga chiqqaningda keyin qayta o'qlab olasan. Hozir turib tursin. Xo'p, bo'ladi. Leo, tayyormisan? Albatta tayyorman. Xo'sh, unda bo'la qolinglar. Leo, Derp, qani kelinglarchi. Xo'sh, yaxshi. Shu yerda tursam bo'ladimi? Ha, istasang chiqib ol. Okey. Endi otaymi? Ha, faqat o'qlab ol qurolni. Xo'p. Qanday qilish esimda. Yaxshi, qani ko'rsatchi. Hozir. Mana buni, ah, jin ursin. Qayerni bosish kerak edi? Hozir, hozir. Ha, xo'sh, Leo magazinning ostini bosyapti. Oh, mana. O'xshadi. Oppa, yaxshi. To'g'ri qildimmi, janob komandir? Ha, ota qol. Xo'sh. Qani, oppa, jin ursin. Boshqa joyga ketib qoldi. Shuning uchun to'g'riroq ushla qurolni. O'q otgan vaqti отдача degan narsa bor va shuni hisobiga qurol ketib qolishi mumkin boshqa tarafga. Aha, tushundim. Qattiqroq ushlashga harakat qilaman. Yoki ertalabdan sen ham non yeb kelmadingmi? A, nima desam ekan? Shunga o'xshash hodisa bo'ldi. Bu safar yeb kel, aks holda bir marta ko'rdik non yeb kelmagan yigitni. A, to'g'ri, to'g'ri. Xo'sh, hozir, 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 hozir. Leo tekizib olyapti. Men esa umuman yo'q. Hozir yaxshi. Jennerson. Bo'ldi. Oppa, u Jennerson buni chayqalishini-chi. Janob komandir, menga balki to'pponcha berarsiz? Keyingi mashg'ulotda. Ha, xo'p. Mana bu yerdan otsam ham bo'ladi. Ha, albatta. Okey. Shu yerga tayanib otmasam umuman ushlay olmayapman. U men o'ylagandan ko'ra qiyinroq ekan. Leo bemalol, nima desam ekan, boshqara olyapti отдача ni. Chunki Leo bir necha kundan beri mashq qilyapti. Sen esa bir haftadan beri yotibsan. Ha, chunki qattiq yiqilib tushdim. Ha, Leo esa ajoyib yigit. Ha. Xo'sh, xo'sh, xo'sh. O, janob komandir, menda patronlar tugab qoldi. Mayli, hech yo'q. Bugun yetadi. Shu shkafga solib qo'yishing mumkin. Aha, xo'sh. Bo'ldi. Hozir men ham solib qo'yaman, patronlar tugadi. Bo'la qolinglar, yigitlar. Xo'sh, hozir, hozir. Bo'ldi, tayyor. O, Leo, tashlab yuborma, qurolni asrash kerak. Ha, huzur. Gapingga qo'shilaman, Derb. Aha, mana. Derb, bu nimasi? Hozirgina gapirib turib, Jennerson, kechirasiz, bilasanmi, qurolga xuddi jufting bilan bo'lgandek munosabatda bo'lishing kerak. Asrab avaylashing, toza tutishing va hammadan himoya qilishing kerak. Ha, sizni tushunganday bo'ldim. Bu safar qurolimni ehtiyot qilaman. Ha, yaxshi, joyiga qaytishing mumkin. Boshqa takrorlanmasin. Xo'p, bo'ladi, janob komandir. Xo'sh, endi esa ikkinchi guruh, tayyorlaninglar. Qo'limdagi 9 mm standart Makarov to'pponchasi. Buni hammamiz armiyada ishlatamiz. U juda ham ishonchli, xuddi AK-69 dek ajoyib qurol. Hammangiz shundan ishlatasizlar xizmat davomida va boshqa yerlarda ham. Uni ishlatish juda ham oson, hattoki yosh bola ham eplay oladi. Mana bunday qilib magazin chiqarasiz, tiqib olasiz va tortib qo'yib yuborasiz. Va mana shu nishonlarni otishingiz mumkin, mana shu teshiklardan turib. Bu juda ham ishonchli qurol. Aytib o'tganimdek yoki aytmadimmi, xullas esimda yo'q. Derb, Leo, mana bu stoldagi Makarovlarni olinglar, o'qlanglar va teshiklarga turinglar. Hozir otishni boshlaysiz. Xo'p, bo'ladi, o'rtoq komandir, hozir olaman. Ha, bo'la qol. Xo'sh, yaxshi. Mana Hozir, hozir. Ajoyib. Bunisidan lekin birinchi marta otishim. Xo'sh, xo'sh, xo'sh. Men mana shu teshikdan otaman. Aha, men esa bunisidan. Okey, tayyormisan? Tayyorman. Hozir o'qlaymiz. Yaxshi, ketdikmi? Ketdik. Bo'la qol. Otyapman. Ah, yaxshi. Oh. Sekin jinsin tegmadi. O, tegdi. Tegdi birinchi, ikkinchisi. Xo'sh, o'xshayapti. Ajoyib, shu ruhda davom etinglar. Yaxshi, mana bunisiga jinsin Leo hammasini tekizyapti. Men esa endi mana bu tarafdagisiga, oh, ketib qolyapti qurol. Hozir yaxshi. Yondagisiga tegdi. Qanisi? Ha, bu yerda Leo o'tiribdi. Qani mana bu yerdan harakat qilib ko'raychi. Eng yaqindagisiga tegdi. Oyog'idan otdim. Hozir esa hozir o'qlab olaman va tanasidan yoki boshdan. Yaxshi, endi eng uzoqdagisini. Xo'sh, voy, Jennerson. Bunisini urib, bunisiga ham tegdi. Gap bo'lishi mumkin emas. Hozir qani? Yaxshi, yaxshi, mo'ljalga olib otaman. Ajoyib. Lekin kalashdan ko'ra ancha osonroq ekan buni boshqarish. Albatta, axir kichkinagina to'pponcha bo'lsa. Hozir qani bunaqasiga xuddi kinolardagidek qilib ko'raman. Ajoyib. Men ajoyib askar bo'laman, ha. Yaxshi. Bekor ataylab yotibman kasalxonada. Shuncha narsa o'tib ketdi. Xo'sh, Leo, balki o'rin almasharmiz. Ha, hozir, hozir, albatta. Qani bo'la qol. Yaxshi, qani. Endi bu yoqqa otaman. Leo, tayyormisan? Har doimgidek. O'g'lishingga gap yo'q. Katta rahmat, janob komandir. Hozir qani, yaxshi. Bu yoqqa. Qani, hammangiz bu yoqqa kelinglarchi, oyog'idan, tanasidan va bu yoqqa. Endi uzoqdagisiga. Ajoyib. Xo'sh, yaxshi. Menimcha bugunga yetadi. Derb, Leo, to'pponchalarni joyiga qo'yinglar. Endi esa qolgan guruhlarning navbati. Ha, mayli. Desangiz shu. Mana bo'ldi. Endi joyingga qaytishing mumkin. Xo'p, bo'ladi, janob komandir. O'zi bu yerda necha yildan beri xizmat qilasiz? Eh, 20 yilcha bo'lib qoldi. Bularni boshqa biror kun aytib beraman. Hozir esa joyingizga qaytinglar, yigitlar. Xo'p, bo'ladi, qaytamiz. Qani Leo, joyingga turchi. Ha, menga otish yoqdi Makarovdan. Menga ham juda ham ajoyib qurol ekan. Bilasanmi, Leo, bir narsani sezib qoldim. Xo'sh, nima ekan? Nimagadir bugun Sam ko'rinmadi, Vincent ham. Ha, to'g'ri. Xullas, bir gap bor, lekin buni keyin aytib beraman. Hozir kela ovqatlanib olamiz. Okey, hozir yechib tashlay mana bularni. Lekin isib ketdim juda ham. To'g'ri, juda ham issiq ekan. Hozir men ham ichib olaman. Bo'shatib olay. Yaxshi. Endi shlemni. Men olib turaman ovqat. Okey. Assalomu alaykum, janob o'rtoq oshpaz. To'g'ri, to'g'ri. Va alaykum salom. Bizga ovqat bormi? Albatta. Xo'sh, xo'sh, xo'sh. Ozgina qolibdi. Ha, ulgurdinglar. Do'stim va o'zim uchun oldim. Yaxshi. Leo, qanisan? Shu yerdaman. Oldingmi? Aha, kel. Nima deyotgan eding? Ha, bir gap haqida. Xullas, rahmat. Sam yiqilib tushdi parkur vaqti. Ha, shunga nima qilibdi? Xullas, bilasanmi, yiqilib tushganda ham qo'lini yoki oyog'ini sindirib olsa mayli edi. U yumshoq joy bilan tushdi. Aynan komandir ogohlantirgan joyga. O, Bilasanmi? Unga rahmim kelib ketdi. Ha, albatta. Ha, qanchalik yomon bo'lsa ham bunaqangi taqdirga arzimas edi. To'g'ri, to'g'ri. Lekin qutulganimizga shukr. Aha, to'g'ri aytasan. Endi bir o'zi bo'lib, umuman yopishmay qo'ydi menga, senga ham, a? Albatta, bu eng tinch bir hafta bo'ldi. Ha, lekin ovqat baribir ham shirin. Leo, bilasanmi? Nima? Balki Sam yo'qligidan foydalanib, janob oshpaz, katta rahmat. Arzimaydi. Bilasanmi nima qilamiz? Nima qilamiz? Vince bilan do'stlashishga harakat qilamiz. Ha, oxirgi marta do'stlashishga harakat qilganingda u seni hojatxonada urib tashlab ketdi. Bu gaping ham to'g'ri, ammo lekin bu bizning Vince'imiz hozir yolg'iz va uni bemalol o'z tomonimizga oldirib olsak bo'ladi. Nimaga hojatxonalar ochiq? Bilmasam, yopamiz. Yaxshi. Hozir kirib chiqay. Aha. Men esa qo'limni yuvib olaman. Bilasanmi, mening rejam shundan iboratki, uni yolg'izligidan foydalanib, o'zimizga yaqinlashtirib olamiz yoki o'zimiz unga yaqinlashamiz. Xullas, bu haqida ko'proq ma'lumotga ega bo'lishimiz kerak. Qiziq, janob komandir, o'rtoq komandir berarmikanlar bizga u haqida ma'lumot? Bilmadim, u seni yoqtiradi, balki berar. Yoqtiradi deb juda ham ko'pirtirib aytyapsan. Menga qancha topshiriqlar berishini bilsayding. Ha, ko'rdim, ko'rdim. Senga hammadan ko'p otishga beradi. Ha, shunday, lekin ma'lumotni ham bersa kerak. Qanaqa ma'lumot? Bilmasam, yoshligi haqida, balki bu yerga kelib qolishdan avval nimalar bo'lgani, chunki bilsa kerak axir. Bilmadim, u ham xuddi biz qatori yangi keldi boshqa bazadan. Yo'q, u bu yerda eng boshdan emasmidi? Yo'q, albatta. Lekin komandirning qo'lida bir necha yil, nima desam ekan, xizmat qilgan, agar shunday deb aytish mumkin bo'lsa. Ya'ni, xullas, uni o'quvchisi bo'lgan. Qiziq, qiziq. Ha, mayli, mayli. Xullas, hamma bilan do'stlashib olishimiz kerak. Shunda kelajakda bizdan ahil jamoa chiqadi. To'g'ri aytasan. Hozir men ham narsalarimni solib qo'yay. Xo'sh, yaxshi. Lekin yana bir muammo paydo bo'lyapti. Nima muammo ekan? Telefonni zaryadi tugab qolyapti. Tejab ishlashga harakat qilyapman, ammo iloji yo'q. Ha, xullas, uni olib qolishga kimdan foydalanganding? O'sha yerdagi narsalarni tekshiruvchi житель dan. Ha, ha, ko'pchilik shunday qiladi. Undan so'rasang, quvvatlab berishi mumkin. Yo'q-e? Ha, hamma shunday qiladi. Yaxshi, unda ertaga yoniga o'tib kelaman. Ha, shunday qila qol. Bo'pti, xayrli tun.